Hello guys, I am Starboy deyman-da. Hamma hammaga salom, sizlar birgalikda. Bugun biz Run for Brainrot o'ynaymiz. Davoli anchadan beri YouTube'da ko'rinmay ketdim va men ozgincha dam oldim desam ham bo'ladi. Biz mana bunga trade tashlaylik. Kim edi bu? Kim edi bu? Mana shunga trade tashlaylik. Please, please, please. Yo, yo, ani, voy, yo, what the, bu o'yin mohiyatini tushuntirsam, mana bu joylardan biz yugurib o'tamiz. Ana ko'rasizlarmi, yo'q ketyapti mamlakatlar, biza yo'q ketgancha o'tib ketishimiz kerak bo'ladi. Ana 8 dollar. 8 dollar? Yo'q, what? 8 dollar ekanmi? Man ko'proq bir topib ketishim kerak bu yerdan. 8 dollarga shunchaki mana 18 La Los Combinations. Et. Fu. Просто fu. 16 dollarligi qani edi? Mana 16 dollar. Mana shu 16 dollarga olib ketamiz. Ketdik, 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 ketdik. O'yinda qanchalik kuch ola olaman, sizlarga o'zinglar kommentariyaga yozinglar. Deb olib. Sizlarni kommentariyalar men uchun juda muhim. Da. Ana endi yo'qolib ketdi. Короче, biza ta sahur oldik. Ta sahur va biz bu bizni kuchayishimizga yordam beradi. Kuchayishga yordam beradi. Yaqin ketdi. Короче, mana endi bu yerga boramiz. Nega qo'lim ko'rmayapti? Hoppa, 0 dollar, 18, 20. Pul yetgancha bo'ldi, pul yetmadi. Pul yetmay qoldi. Xo'p, o'zimizni birpas AFK bo'lib turamizmi? Yo'q, yo'q, Brainrot borib olib kelgan yaxshi. Ozgincha pul olamiz va bankka boramiz. Xuddi meni hozir ana deb o'ylayapsizlar, nima edi? Bu videoga ovoz beryapsiz deb o'ylaysizlar. Yo'q, ну men ovoz bermayapman. Oddiy обычно olayman deb o'yla. Bombardiro Krokodilo, Liril Larila. Yo, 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 shit, yo, what the? Yo'q! Tushib ketdim. Yo. O'zingni brain rotingni pulini anaqa ko'paytir deyapti. Pul berishini ko'paytir deyapti. Endi oxirgi marta olamiz, keyin nima edi? Tezlik ko'paytirishga boramiz. Xo'p. 8 hozirgi unga 800 ga hali cho'ntagim ko'tarmaydi. Menga ham bitta brain rot bersanglar, men ham borib kelardim. Videolarga like bosardim. Nima ila men ham youtuberman, birovni like, birovni kommentariy. Yo, what the fuck? 900 dollar. Ana endi cho'ntagim ko'taradi. Ko'tarmas ekan. Hozircha mana tagilarni qilib turaveramiz, obunachilar, deb oladi. Mana youtuberman. YouTube'imga nima edi? Короче, menga brain rot berib turmaysizlarmi? Yo, what the Yo, shit, yo, what the fuck? Oshiramiz. Pul yetmaydi. Pul har doimgidek yetmaydi. Woohoo! Ketdi. Xullas, keyin sizlar kommentariyaga yozinglar. Reaksiyali qilib olaymi videoni yo oddiy без reaksiya. Bunday bo'ldi. Menga farqi yo'q. Reaksiya bilan olib tashlayveraman. Hackerman. Yeah! Hazillashdim. Hozir, hozir, hozir. Hackerman men endi. Hazillashdim, hozir, hozir, hozir. Bular hammasi albatta hazil. Da, buni oshiramiz. Ana endi biz haqiqatdan pulimiz ko'tarmaydi, cho'ntagimiz ko'tarmaydi. Please, please, please. My brother, yo, what the fuck? Hazil. Menga ham ber. Menga ham brain rot beringlar. O, mana, mana, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Yugur, yugur, yugur. Yugur, yugur, yugur. Menimcha, brain rot olgandan keyin sal sekinlashsak kerak. Chunki eng ko'pi mana bu Trippi Troppi Troppa Trippi ekan. Biz Trippi Troppini olib ketamiz, 40 dollar. Yo, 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 what the fuck? Menga bu. Ha, obunachilar, men hozir, yo, yo, hozir berish shartmi? Menda hozir ko'chada yomg'ir yog'yapti. Da. Bizda ko'chada yomg'ir yog'yapti. Sizlarda-chi, qanaqa ob-havo? Menga qiziq shu narsalar. Da. Albatta like bosib, kanalimga obuna qo'yishni esingizdan chiqarmanglar. Mana sizlar uchun yana kontent olishni boshladim. Hop. Ya'ni buni ham pulini Fredan ko'taramiz. Ana, давай, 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 давай. Ana endi bizaga bu 184 dollar keltiradigan bo'ldi, da bola. Bu bizaga ancha plyus degan. Nega mana bunaqasi kichkina? Silver rotga qilib qo'ysak o'xshatgan bo'larkan. Yoki Escape Tsunami for Brainrotga. Давай, endi bizani ana u narsaga cho'ntagimiz ko'taradi. Ko'tardik, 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 ko'tardik. Ana endi cho'ntagimiz ko'tarmaydi. Borib yana pulimizni pulga kelamiz. O, sezdinglarmi? Ancha tezlashdik. Speedimiz 44. Ana endi biz undan ham ko'tarishimiz kerak. Da, hozir 50 bo'ladi. Pulimiz yetmay qoldi. Yana borib kelaylik yana bitta. Opa. Opa. Bo'ldi. Ana endi yana bitta kuchaytirishga yetadi. 47 qilib qo'yamiz. Ketdi. Yo, to'xtanglar, hozir yana yetishi mumkin. Hozir. Da, ezvordim sizlarni. Bildim, sezdim. 2 yo'q, hozir yetishimiz mumkin. Yo'q, yo'q, realni sizlarni ezvordim. Realni. Hozir bitta zo'r bir olib kelaydi, o'shandan keyin ana rebit qilamiz. Приложение. Ba'zilar rebitni rebiors deydimi? Da. Rebiors deydi. Sezgan bo'lsanglar ancha tezlashdik, bundan easy o'tib ketyapmiz. Da. Narigisigacha o'tib keta olamizmi? Kim kafolat beradi? Da, o'ta olamiz. Nima, просто sakrab qo'ymaganimda o'tib keta olardik mana shu yerdan. Va mouse speedimizni oshiramiz. 356. Da, yugur. Pul olamiz, boramiz. Shalab. Bo'ldi, davay. Ketdik, yana bir rot olib kelamiz, keyin приложение ishlatamiz. Hop. Los kombinatsiya. Da, los kombinatsiya menga yoqadi. Sizlargacha yozib qolinglar. Milliarddan oshiq. Bu pul stoli bir rotda. Hop. Keyin kommentariyga yozib qo'yinglar, sizlarga Messimi yoki Ronaldomi yoki yana boshqacha savol beraman. Mana bu Shpioniro goli bera. Что shpioniro? O, Los Orcalitos. $60, $200 nafi. Ikkita ko'tara olmaymizmi? Yo'q, ko'tara olmaymiz. Ko'tara olmaymiz. 120, 120. Mayli, yugurib qolaylik. Menimcha bu safar yetib bora olmayman u. Nima desanglar, hozir mana bu yugurishim, mana bu ham og'irlik qilyapti menimcha bu ana personajga. Ha, bu meni personajim o'sha Kamronbek. De. O'sha Kamronbek, ya'ni Starboy. Mani nikimni kim bil, aniq qilmoqchi bo'lsa, mani nikim boshi usi kattada, Ultima Cross, ikkita O. Друзья tashlab qo'yinglar yoki kommentariyga niklaringlarni yozib qoldirsanglar, men o'zim tashlab qo'yaman. Друзья. Albatta yozib qoldinglar. Dragon Cannelloni nafi. Trade tashlaylik mana shu odamga. Please, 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 please. Iltimos. Yes sir. Yes sir. Yo, bermoqchilar. Yo, addushi deyman lekin bersangiz, okey? Addushi deyman. Video olyapman, okey? Iltimos, please, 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 please. Please. E M U M E M video. Please, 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 please. Iltimos ber, iltimos. Mana shu odamni qarg'anglar. Mana shu bolani qarg'anglar. Qarg'amasdan qolib ketmanglar, mana shu yerga tashlanglar. Iltimos, please, iltimos. Ber. Iltimos. Bunga tashib ko'rarmiz aka. Bu buni o'zi ham bo'lmish ekan. Lekin berganda addushi duo qilardim, bratni. Addushi maqtardim videoni. Realni maqtardim aka. Please. Soat necha bo'libdi? Okey, siz qachondir soat 7da kimdir so'kkanmisiz demak. Hozir. Hop, 150, 80, 80, 90, 80, 175, 700. Mana bu yoqqa you shit, you what the fuck. O'ta olamiz. Yugur. Yo, brat bermoqchi. Yo, brat realni bermoqchi menimcha. Yo, bermaydimi? Davay, beradi deganlar like bosinglar, bermaydi deganlar bilganliklari qilinglar. Yo! Qani, davay, brat, davay, bosib yubormang. Daklen bosib yubormang. Brat, yomon odam ekansiz. Ne bo'pti, 130. Narada yaxshi diyu. Bu nima? Qancha? Qancha bu? O'sha okey, lekin bersa bo'lardi o'sha narsasini olib. Aka bering, iltimos endi. Iltimos. Bir beringlar. Hozir borib olaydi, so'rayman bir yerda. Agar mana shu 200 dollardan kam bo'lsa, bilganlar qilasizlar, 200 dollardan ko'p bo'lsa, meni kanalimga qilib like bosasizlar. Obuna bo'lasizlar. Давай. 1 2 3. Qancha, qancha, qancha? 3. 150 k ekan. Bilganinglar keldi. Hazar albatta obuna bo'lib qo'ydi. Ana brat chiqib ketdi. Voy, bular o'zi ham bot ekan. Bratlar bot ekan u jigarlar. 39 dollar bo'ldi. Ana endi tezlik musbat kuchaytiramiz. Endi bizga 26 k kerak. Da bola hali kuchaytirganim yo'q, chunki free kuchaytiraveraylik, mayli bizadan nima ketdi, baribir ko'proq pul olib keladigan bo'ladi. Hop, ana endi bularni, yo'q, what the fuck, Robux, bizada Robux yo'q. Sizga sifatli Robux kerak bo'lsa sotib olinglar. Nima meni so'rashdi endi. Mayli, ketdik, давай. Bu oxirgi bor ko'ramiz, boradigan joyimizga, keyin 3 ta 4 ta brainrotlar olib kelamiz. Bular o'lib qolyapti botlar. Menda eng ko'p pul yig'ilgan beradigani bro 27 k ekan. Kim gapingni yodlatib ber deganlar uchun o'zim yotaman. O'z albatta kanalimga obuna. What the fuck? O'lib qoldim. Tushib ketdim ya'ni. Qanaqa qilib? 69 ga давай. Musbat kuchaytiramiz. Hoppa. Shalop. Talab. Talab, talab, talab. Qo'yavor meniki. Qiz boladan qo'yamiz. Talab, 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 talab. O'ynab borib kelaman. Bu yerda o'ynab easy o'taman. Bu yerda. Hop. Bu yerdan ham o'ynab o'taman-ku. Bu yerdan ham no tushib ketish ehtimoli bor. O'ynab o'taman easy. Hop. Bundan uncha o'ynab o'tolmayman bundan, chunki ana aytdim men sizlarga, bunaqa joylardan, mana joylardan o'ynab o'taman, easy o'taman. Bunaqa joydan ham o'ynab easy o'taman. Yo'q bu. Ha, oddiy olib ketadigan. Hop. Oxiri borgan, oxirida borganda hozir bunisida aytamiz. Oxiri borganda, короче, bola bizni turistga 400 minglikmi yo 300 minglik bir topib ketyapmiz. Vahu! Mana shuni tushib ketsam, qaranglar. Hozir olib bora olmasam, Kamron lo'q deb yozasizlar kommentariyga. Bemalol lo'q deysizlar. Agar olib bora olsam, albatta obuna bo'lasizlar, albatta like bosasizlar. Nega menda ana kerriyim bitta. Qanaqa kerriyni kuchaytirsa bo'ladi? Kerri nima deganlar deyishim. Yo'q, qotma, qotma, qotma. Brat, qotma. Video olmayman. Deri kirdi. Yo shit, yo what the fuck. Please, iltimos, bir narsa. Iltimos. Yaxshi odamsiz, to'g'rimi? Video uchun, iltimos, video uchun bitta narsa bering. Iltimos, video uchun bitta narsa bering. Video uchun. Agar odam emas ekansiz. Video uchun bitta, hech kim menga video uchun bitta narsa bergani yo'q. Juda yaxshilar edim agar. Video uchun nimadir berganida. Bizada skor 6-7. Bizada skor просто 6-7. Bu yoqdan o'ynab kulib o'tamiz endi. Bu yerdan ham o'ynab kulib bu yoqlarda aylanib kelib shilib bitib tushib yutamiz. O'tib ketamiz bu yerda. Bu yerda ham menimcha o'ynab kulib o'tib ketsa kerak. Yo'q, o'ynab unchalik o'ynaymiz. Hop, mana shu yerdan oldim 400 minglik narsani. Menimcha o'tib ketsam kerak. Yo, manimcha o'tdim u. You shit. You my la grande kombinatsiya. Bo'lmayapti. Podсходство 400 k. 400 ming. 800 ming. 500 ming. 2K. 2K. Yugurdi, yugurdi, brat, brat. Legendar bo'lib ketay. O'rkalar, o'rkalama. O'rkalar, o'rkalam, to'rt otma. Iltimos, olib ketay, please. 6 7. Speedimiz nima desam bo'lar ekan? Agar rebit qilsak 2 karra ochar ekan. Bu yerdan o'ynab kulib borib kelamiz bu yerdan hozir. Agar mana shu, mayli, gapirmay qo'ya qolay, sizlarni vaqtinglar olaman просто, to'g'rimi? Короче, bolalar, shu videomiz yoqqan bo'lsa, albatta videoga bitta like bosing, kanalimga obuna bo'ling. Mana bu yomonni qarg'anglar, video uchun like narsa bermadi. Xullas, hamma xayr, kelgusi videolarda ko'rishguncha.